Mana shunday skuteringizni 5 soniyada o'g'irlash mumkinligini bilasizmi? Har kuni yuzlab skuterlar o'g'irlanadi. Ko'pchilik oddiy xatolarga yo'l qo'yib, o'z skuterlari bilan xayrlashishlariga to'g'ri keladi. Hozir sizlarga sevimli skuteringizni saqlash uchun 3 ta eng muhim ko'rsatmalarni berib o'taman. Hoziroq videoni saqlab oling. Birinchi navbatda hech qachon skuteringizning kalitini qoldirib ketmang. Ha, bu oddiy bo'lib tuyulishi mumkin. Faqat skuter o'g'irliklarining 70% aynan shu arzimagan e'tiborsizlikda deb bo'ladi. E'tiborli bo'ling. Ikkinchi muhim tavsiya: skuteringizni elektron qulflash sistemasidan to'g'ri foydalaning. Skuteringizni doim elektron qulfga qo'ying. Agar siz skuteringizni Vasat Sport kompaniyasidan xarid qilgan bo'lsangiz, sizda bunday ko'rinishdagi pult mavjud bo'lishi kerak. Skuterni parking rejimiga o'tkazgandan keyin qulflash tugmasini bosing. Shunda skuterda qulflanganligini tasdiqlovchi signal yonganiga amin bo'ling. Skuteringizni parkovka qilayotganda atrofdagi kameralarga ahamiyat bering va maksimal darajada kameralarga ko'rinadigan qilib qo'yishga harakat qiling. Ushbu oddiy maslahatlarga amal qilgan holatda sizning ishonchli yordamchingizni ishonchli saqlashingiz mumkin. Bu videoni skuter olgan yoki olishni rejalashtirib turgan o'rtog'ingizga jo'natib qo'ying. Hayot bu harakat. Harakatdan to'xtamang.